Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam hamesha insonlarni o'zaro ko'makka, sili rahim qilishga, muhtojlarga sadaqa berishga da'vat qilganlar. Bu borada u zotdan juda ko'p hadislar vorid bo'lgan. Salmon ibn Omirdan rivoyat qilingan hadisda Nabi sallallohu alayhi va sallam shunday marhamat qilganlar. Inna sadaqataka alal miskini sadaqatun va sadaqatuka ala zir rahimi ifnatani sadaqatun wasilatun. Ya'ni albatta miskinga qilgan sadaqang bitta sadaqadir. Qarindoshinga qilgan sadaqang ikkita ham sadaqa ham sili rahimdir. Ushbu rivoyatda Payg'ambar alayhissalom insonlarni xayr ehsonga da'vat etish bilan birga uni qarindoshga qilgani afzal ekanini ta'kidlamoqdalar. Inson sadaqani avvalo muhtoj qon qarindoshdan boshlasa, ikki marta ko'p savobga ega bo'lishi aytilmoqda. Oxiratda amallar tarozisida savoblari og'ir kelishini istagan har bir banda bunga e'tibor bermog'i lozim. O'z ehtiyojidan ortirgan moli bo'lsa, yaqinlarining holidan xabar olib, insoniylik burchini bajarish kerak.